Yo, what? Sal qolsa unutib aytibman. Axir bugun mening tug'ilgan kunim edi-ku. Bu soat ham 9 bo'libdi. Tezroq men do'stlarimni chaqirishim kerak edi. Alo, Endercraft. Kelyapsizlarmi? Ha, ketyapman. Pixel ham men bilan. Okey, tezroq kelinglar. Yaxshi. Yana kimni chaqirish kerak? Ha, present. Alo, Hayter. Kelyapsizmi, present? Ha, hozir boraman. Bo'ldi, tezroq kelinglar, jigar. Okey, mana bolalarga ham aytib qo'ydim. Endi xotirjamman. Okey. Telefonni qo'yaman. Okey. Endi oshxonaga kirish kerak. Yaxshi. Mana hamma narsani tayyorlab qo'yganman. Yo, уже bu yerda tort ham bor. Mana bu yerda gamburger, buterbrotlar turibdi. Okey, bolalar kelsa bayram qilamiz. Yeah. Okey. Okey. Issiqmi? What the ventilyatorni yoqib qo'yay. Yo, уже kelishdi menimcha. Kim? Kiringlar ey. Yo, Pixel Endercraft keldilaringmi? Nima gap, bro? Peter jigar keldik. Keldik mana Hater. Okey, oshxonaga kirib turinglar. Hozir men orqalaringdan chiqaman. Okey, present ko'rinmaydi. Okey, radioni olish kerak. Keldim jigar Hayter. Yo, jigar endi gapirib turgandim. Bo'ldi, chiqib turavering, hozir chiqaman. Yo, уже mana bu radioni olamizda, bosamiz bunga chotki-chotki disklarni qo'yib qo'yganman men. Короче, mazza qilib bayram qilamiz. Yeah. Yo, jigarlar, уже men keldim. Короче, mana bu radio disklar solib qo'yganman, chotki-chotki qo'shiqlar. Mazza qilamiz. Yo, what? Hater, oling, tabriklayman jigarim. Mana Hater tabriklayman. Hayter jigar tabriklayman. Yo, wow, hammaga rahmat jigarlar. Endercraft, Pixel, Present. Rahmat, xursand bo'ldim. Go ziyofat qilamiz. Ana endi vaqt bo'ldi. Mana kechqurun ham bo'ldi. Present musiqa qo'ying. Bir bayram qilaylik ey. Wow, qo'shiq yomon-ku. Xuddi shu vaqt biz mazza qilayotgan edik. Meni xayolimga la'natli qo'rqinchli videolar kelishidan oldin. Yo, bolalar, bir qo'rqinchli video tayyorlab qo'yganman-da, ana u Omonxonni Darknet videosini ko'rdilaringmi? O'shani keyingi qismini ko'ramiz, 4-qismini. Biz 1 soat videolarni mazza qilib tomosha qildik. Kelishni va bundan oldingi qismda topilgan o'lim daftari aslida qanaqa kuchga egaligini bilib olamiz. Va qani ko'ramiz. Bu qismda biz Sardorni topa olamiz. Bunaqa savollarga javobni esa videoni oxirigacha ko'rsanglar olasizlar. Go bolalar, biz ham chaqirib ko'rmaymizmi mana shu clown? Okey, qiziq bo'ladi-yu. Ye, yolg'on-ku. Da, men ham ishonmayman, bu bo'lishi mumkin emas, u uyushtirilgan. Go, mana bu xonamda kompyuter bor, mana shunda chaqirib ko'ramiz. Baribir kelmaydi-ku, fake-ku. Mana, короче, hozir o'sha Darknet saytiga kirib chaqirib ko'ramiz clownni. Men ishonmayman. O'tirinchi Endercraft. Mana chaqiramiz hozir, kiramiz saytga. Mana saytga ham kirdik. Endi короче, mana hozir okey, mana clown tanlaylik-da, qaysi clownni chaqiramiz? Yo, mana uni chaqiraylik-da. Uncha qo'rqinchli emas ekan mana shu. Go, farqi yo'q. Okey, mana shuni bosdim. Ismi ham yo'q buni. What? Clownni chaqirganimizda bizda umuman qo'rquv yo'q edi. Boshida umuman ishonmagandik. Biroz vaqtdan so'ng biz barcha yerga kameralarni o'rnatib chiqdik. Barcha kerakli burchaklarga kameralarni present o'rnatdi. Okey bolalar, yana bir mazza qilib qo'shiq o'ynamaymizmi? Go. Lekin birdan chiroq o'chdi. Xuddi shu payt clown ham yetib keldi. Hammamiz chiroq o'chgani uchun barcha xonalarga fakellarni birma-bir qo'yib chiqdik. Xonalar oldingidan ham yorug'roq bo'ldi. Yo'q, nima? Menimcha u keldi. U eshigimizni oldida turibdi. Yo, endi nima qilamiz? A, kameraga nima bo'ldi? Yo'q, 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 tezroq eshikni berkitish kerak. U yerga kirmasdan tezroq qulflaymiz. Demak, u rost ekanda, nima qilamiz endi? Bilmadim, nimadir qilish kerak. Hater, mani mazam bo'lmayapti. Hozir kelaman, suv ichib kelayman. Ye, nima deyapsiz? Axir mana bu yerda klaun turibdi-ku. Yo'q, chiqmasam bo'lmaydi. Ishonchingiz komilmi? U sizga nimadir qilishi mumkin. Mayli, lekin ehtiyot bo'ling. Axir mana shu yerda klaun turgandi hozir. Bo'ldi, tezda kelaman. Menimcha, u tashqariga chiqib ketdi. Mana shu meni xonamni oldida xona bor, o'sha yerda suv bo'ladi. Okey, tezroq eshikni endi berkitib olish kerak. Yaxshi. Salom. Nima? Klaun? Iltimos, menga tegma. Jen ursin, nima namoz edi bu? Menimcha, Pixelga nimadir bo'ldi. Tezroq chiqishim kerak. Yo'q, men chiqaman, hater. Yo'q, nimalar deyapsiz? O'zim chiqaman. Yo'q, men chiqaman. Pixel meni eng yaqin do'stim. A, prezent nima? Yo'q, u sizga ham ziyon yetkazishi mumkin. Bunga ishonchingiz komilmi? Chiqaverasizmi? Ha. Mayli unda, lekin ehtiyot bo'ling. Ish qilib yana bir balo bo'lmasa bo'ldi. Pixel, Pixel. A, nima senga nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Yo'q, yaramas. Klaun. Klaun meni jarohatladi. Baribir men keta olmayman. Tezroq bu yerdan ketinglar. Politsiyaga xabar beringlar. Mana telefonimni ol, prezident. Yo'q, seni tashlab keta olmaymiz, ey Xudoyim. Men barchangizni o'ldiraman. Nima? Kloun? A, nima prezident menimcha? Prezident. A, nima kloun? Ah, boshim. Yo'q, yaramas kloun, nimalar qilib qo'yding? Yo'q, bu yerga keling Endercraft. Men baribir sizlarni o'ldiraman.